İctimai ve iqtisodiy qudratini yükseltiriş, siyasi barqarorligini ta'minlash borasidagi barcha ishlarda faol ishtirok etayotgan hamda yosh xodimlarni tarbiyalashga munosib hissa qo'shayotgan ichki ishlar organlarining xodimlari va harbiy xizmatchilari ana shunday savoldan taqdirlanadilar. Demak, ichki ishlar vazirligining esdalik qo'l soati bilan mukofotlanadi. Safarova va Dilnoza Ravshanovna. Mana bu hujjatni men hozirgisi qo'yib qo'ygan mana shaxslar sayyi hamda mana bu arizo bunga rasman ta'minligi tashkil